sila bilan kosmetikaga qo'shiladigan qo'shimchalar orasida eng yaxshi eng samarali qo'shimcha bo'lgan ya'ni qo'shimchalarni qiroli bo'lgan retinol haqida gaplashamiz eng birinchi bo'lib retinol nima degan savolinglarga javob beraman retinol bu sof vitamin a kosmetikaga qo'shiladigan qo'shimchalar orasida eng faol va yuqori samarali tarkibiy qismga ega bo'lgan teriga yaxshi foyda beradigan qo'shimchadir retinol retinoidlar oilasiga mansubdir retinol hujayralar almashinuvini oshirishga terining yangilanishini tezlashtirishga terining rangini samarali ravishda tekislashga va yoshga bog'liq o'zgarishlarni tuzatishga yordam beradigan a vitaminining shakllaridir a vitaminining bir nechta shakllari mavjud ular retinoidlar deb ataladi a vitamini retinoid kislota shaklida teri hujayralari bilan bevosita o'zaro ta'sir qiladi ya'ni ishlab chiqaruvchi tomonidan krem yoki serumga qo'shilgan retinoid o'zgarishlar zanjiridan o'tish kerak bu zanjir esa mana shu ketma ketlikda bo'ladi ретинол ацетат, ретинол пальмитат, ретинол, ретинал, хамда, ретинаин. retinol atsetat haqida gapirib o'tirmayman chunki eng kuchsizi va kosmetikada unchalik ham ko'p ishlatilmaydi ko'proq retinol palmetad retinol retinaldigid hamda tretinainlar kosmetikada qo'llaniladi eng kuchsizi retinil palmetad bo'ladi eng kuchligi esa retinoiviy kislota ya'ni tretinain hisoblanadi retinil palmetad eng zaif va xavfsiz hisoblanadi retinoid kislotaga aylanishi uchun unga juda ko'p vaqt kerak bo'ladi retinol esa retinoidlarni eng mashhur va kosmetikada tez tez ishlatiladigan turi hisoblanadi juda yaxshi ishlaydi lekin turli darajada раздражение berishi mumkin teriga retinal digit ya'ni retinal vitamin a ani yengil shakli bo'lib nozik чувствительный teriga ega bo'lganlar tomonidan ishlatilishi mumkin mahsulotni ta'siri sal keyinroq seziladi lekin yuzga раzдrажение berish xususiyati kamroq bo'ladi retinoid kislota ya'ni tretinain retinoidlarni eng faol shakli hisoblanadi aynan tretinoin terini hujayra yangilanish jarayonini boshlaydi akne va keratozni davolash uchun ishlatiladi retinoid kislota ya'ni mana shu ko'rib turganinglar tretinain bir qator nojo'ya ta'sirga ega ya'ni yuzinglarga kuchli раздражение beradi bunda yuz teringlar ichidan qiziydi kuchli po'st tashlash bo'ladi judayam sezuvchan bo'lib qoladi yana alohida eslatib o'taman tritinain teratogen ta'siri juda yam kuchli ya'ni homilador ayollarda homilani o'sishi va rivojlanishiga salbiy ta'sir ko'rsatadi albatta siz oddiy do'kondan kuchli retinoidlarning yuqori miqdori bo'lgan kosmetikani sotib ololmaysizlar ular dorixonalarda sotiladi aptekalarda sotilar ekan deb aptekaga yugurib borishinglarni ham tavsiya qilmayman chunki sizlar bu mahsulotni o'zinglarcha o'zinglar aptekadan sotib olib ishlatishinglar judayam qizlar judayam yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin retinolni bolajonlarimizga o'smirlik davrlarida yuzlariga judayam ko'p ugri toshib ketgan paytda masalan 13-14 o'n to'rt yoshlarida retinolli kosmetika ishlatish tavsiya qilinadi ammo bu oxirgi chora bo'lsa albatta undan oldin sizlar boshqa choralarni ko'rgan bo'lishinglar kerak agar ular ta'sir qilmaganda retinoloviy kosmetika tavsiya qilinadi umuman olib aytganimda yigirma besh o'ttiz yoshdan keyin yuzinglarda birinchi qarilik alromatlarini sezganinglarda retinol ishlatishinglar mumkin retinol kosmetikada mana shunaqa foizlarda ko'rsatiladi eng birinchi marta retinol boshlayotgan ayollarga eng pastidan ya'ni nol nol bir foizdan boshlashinlarni tavsiya etaman retinoldan endi foydalanishni boshlagan ayollarimiz boshida haftada bir marta keyingi haftada ikki marta undan keyingi haftasida uch marta mana shunaqa qilib sekin sekin har kunga olib chiqishinglar mumkin retinol ishlatishni lekin birdaniga har kuni ishlatib bo'lmaydi yevropa brendlari orasida retinolli kosmetika ishlab chiqaradigan brendlar ham bor lekin ularni retinollari koreyskiy retinollarga qaraganda sal agresсивныйрq bo'ladi sizlarga tavsiya qilgan bo'lardim ko'proq koreyskiy retinolli kosmetika olib ishlatishinglarni yana qaytarib o'taman qizlar homilador ayollarga emizikli ayollarimizga hamda onkologik kasallari bor ayollarimizga retinol ishlatish mumkin emas qizlar bu hozir mana sizlarga ko'rsatayotganlarim именно man o'zim internet orqali koreyadan zakaz qilgan retinollarim ya'ni bu yuzinglarga e, iloji boricha kamroq nojo'ya ta'sir ko'rsatadi lekin yaxshi ta'siri обязательно bo'ladi bulardan eng birinchisi mana beauty of joson brendini retinal hamda jenshen ekstrakti qo'shilgan ko'z kremi bu ko'z kremini qizlar bemalol e, yigirma besh yoshdan oshgan bo'lgan qizlarimiz ham ishlatsa bo'ladi nafaqat ko'zga balki butun yuzga surishinglar mumkin yumshoq retinollardan lekin boshida surganinglarda sal yuzinglarni yog'lantirishi mumkin unaqa xafa bo'lmanglar hech qanaqa effekt sezilmayapti faqat yuzim yog'lanyapti deb retinolni ham накопительный effekti bor ya'ni retinol teringlarnitga kirgandan keyin o'zi to o'sha kletkalarni orasigacha kirib borib sizlardagi tabiiy kollagenni ishlab chiqarishini tezlashtirguncha ham ozgina vaqt kerak lekin обязательно natijasi bo'ladi qizlar yoki ayope brendini bilasizlar koreyani lyuks brendlaridan aope brendi retinolli serumi bu serum ham juda yam yumshoq qizlar imkon qadar judayam yoniga yaxshi anaqalar qo'yish qo'shishgan komponentlar yuzga kamroq nojo'ya ta'sir ko'rsatishi uchun lekin o'zi judayam yaxshi serum keyin inis brendidan retinol hamda centella aziатиka qo'shilgan ampula bu mini varianti qizlar mini varianti mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi mana retinol o'zi har doim och sariq mana shunaqa och молочный rang yoki bo'lmasam sap sariq ko'rinishda bo'ladi kremlari serumlari sap sariq ko'rinishda bo'ladi bu o'sha retinolga xos xarakterli ko'rinish hisoblanadi bu ham juda yam yumshoq qizlar juda yam yumshoq surganilarda maza qiladi yuzinglar shu bilan birga nojo't ta'sirlari ham kam bo'ladi qizlar и mana hozir yana yangi brendlardan koreyadagi skada brendi kimdir skd deydi kimdir eskada deydi xullas hamma o'ziga qulay bo'lganini bu aytadi buni tarkibida retinol kollagen лиposomniy texnologiya asosida ishlab chiqarilgan liposомniy texnologiya qizlar qanaqa kichkina kichkina yadrochalarni ichiga kollagen va retinol joylangan bo'ladi mana shuni yuzinglarga surganinglarda ana o'sha kichkina kapsulachala ichiga kirib ke kerakli joyda kerakli qatlamda yoriladi va ichida turgan kollagen va retinolini to'g'ridan to'g'ri doğru o'sha joyga yetkazib beradi tushuntira oldimmi qizlar liposоmi texnologiya degani shunaqa bo'ladi o'sha ichida hech qayerga ketib qolmaydi o'sha kapsulani ichida bo'ladi foydali elementlar o'sha именно o'sha joyiga borganda yorilib o'sha joy o'zida сразу ta'sirini ko'rsatadi bu buni ko'rinishi ham qizlar sariq rangda mana bu yerda hozir kamera baribir olib berolmayapti rangini lekin o'zi sariq rangda quyuqroq yuzi yog'li yoki yuzi kombi bo'lishidan qat'iy nazar judayam yaxshi qo'shimchalar qo'shilib ishlab chiqarilgan bu, bu brendda ozgina yuzinglarga shimilib olguncha yaltirab turish xususiyati bor lekin yuzinglarda yaltiroq bo'lib turadi shuning uchun ko'proq retinolli vositalarni kunduzi emas kechqurun ishlatish tavsiya etiladi kechqurun yuzinglarni ikki etapda tozalaganinglardan keyin yuzinlarni yuvib bo'lganinglardan keyin besh daqiqa yuzinglarni qurib olishiga vaqt berasizlar toza va quruq yuzga quruq qo'llar bilan retinol mhs kosmetikasini surasizlar agar retinol surganingizdan keyin yuzingizda tortishish yoki quriyotganini sezsanglar retinol surganingizdan keyin oradan qirq daqiqa hech bo'lmaganda yarim soat o'tgandan keyin bemalol ustidan retinolni ustidan namlantiruvchi krem surib olsanlar bo'ladi hech qanaqa ziyoni yo'q qizlar o'zi retinol krem surdimi ustidan yana krem suramanmi demanglar ma, man aytyopman de, uh, de. yana qaytarib o'tyapman qachonki retinol ishlatganinglarda krem surib bo'lganinglardan keyin birpasdan keyin yuzinglar tortishib yoki quriyotganini sezsanglargina retinoldan keyin qirq minut o'tgandan keyin sizlar bemalol yana namlantiruvchi krem ustidan surib olishinglar mumkin Ə, retinolli vositalarni o'zi shunaqa xususiyati bor yuzni ozgina qizartiradi ozgina post tashiydi yuz retinol ishlatganda bu shunaqa o'zi xarakterli xususiyati bu qo'rqib ketmanglar bundan keyin retinol yana bitta xususiyati yuzinglarga surganinglardan keyin masalan yuzinglarda hech qanaqa toshma yo'q <yum> bo'lgan paytida surganinglarda sizlar faqat ajinga ishlamoqchi bo'ldinglar retinol ishlatdinglar bir ikki bir ikki uch kun o'tgandan keyin yuzinglarda ugri paydo bo'lishi mumkin bundan ham qo'rqib ketmanglar retinol manga tushmabdi deb darrov vohima ham qilmanglar yoki bo'lmasa ugrilarni ketkazish maqsadida ishlatayotgan bo'lsanglar ham birdan ugriylar ko'payib ketib qolishi mumkin retinol ishlatishni boshlaganinglarda unda ham vahma qilmanglar qizlar retinolni ishlash tartibi shunaqa retinol teringizni tagga kirgandan keyin terini tagida yotgan hamma yallig'lanish jarayonlarini tepaga yuzaga olib chiqadi o'shanda bir lovullab hamma yoqqa ugri toshadi o'sha paytda ko'pchilik xato qilib retinol manga tushmadi deb retinolni to'xtatib qo'yishadi lekin bu juda ham katta xato qizlar retinolni to'xtatmanglar man aytmayapman yuzinglar shilinib achishib tushguncha ketma ket ishlataveringlar deb retinol yuzinglarga ozginagina раздражения berdimi mana shu po'st tashlash qizish qizarish narsa toshish bir ikki kunga to'xtatasizlar retinolni orada o'zinglarni namlantiruvchi vositaglarni foydalanib turasizlar ikki uch kundan keyin yana boshlaysizlar retinolni mana mana shunaqa qilib retinolga yuzinglarni ko'niktirib olsanglar retinoldan zo'r vosita yo'q qizlar ajinlar bilan ishlashga pigment dog'lari bilan ishlashga ugriylar bilan ishlashga mana shu vositadan zo'ri yo'q retinol hamma qo'shimchalar orasida всемогучи реtinol deydi ruslar ya'ni hamma narsaga ishlab beradigan qo'shimcha hisoblanadi shuning uchun qizlarjonlar bu juda yam zo'r mahsulot bo'lishi mumkin agar siz qachonki to'g'ri brendni to'g'ri protsenтli yuzingizga tushadigan va to'g'ri ishlatsanglargina retinoli sizlarga вообще zo'r ta'sir ko'rsatadi bugun retinol haqida sizlarga shularni aytmoqchi edim qizlajonlar va yana bitta ma'lumot retinolni yoz bo'yi ishlatib bo'lmaydi qizlar ayrimlar aytadi ishlatib bo'ladi deydi lekin man tavsiya qilmayman sizlarga chunki bilaman ko'pchiliginglar hai hanuzgacha spf vositalaridan foydalanmaysizlar yoki foydalansanglar ham goda erinchoqlik qilib tashlab qo'yasizlar surmay qo'yadigan kunlaringlar bo'ladi shuning uchun sizlarga eng yaxshi variant noyabr oyidan boshlab to fevralni oxirigacha retinoldan foydalansanglar bo'ladi yuzinglarga sekin sekin yani, o'rgatyotgan o'rgatib olganinglardan keyin ikki mahal mana shu vaqt orasida noyabr bilan fevral oralig'ida ikki mahal bemalol foydalansanglar bo'ladi faqat yana aytib o'tyapman spf vositalari bilan obezaтелna ishlanglar qizlar spf vositalarisiz man sizlarga retinol tavsiya qila olmayman eng birinchi spf olasizlar undan keyin retinol sotib olasizlar Xo'p, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shulardan iborat edi o'tgan videoyimda sizlarga va'da bergan edim retinol haqida video qilaman deb mana va'daga muvofiq retinol haqida video qildim yana qanaqadir savollaringlar qolib ketgan bo'lsa mana shu videoni tagida telegram kanalimni ssilkasini tashlab qo'yaman o'tgan safar esimdan chiqibdi ssilka tashiyman deb uzr qizlar bu safar endi shu videoni tagidan сразу ssilkasini tashlab qo'yaman telegram kanalimni bemalol ulanib telegram orqali bemalol gaplashsak bo'ladi qizlar hammanlarga sog'lik salomatlik tinchlik xotirjamlik tilagan holatda sizlar bilan xayrlashaman keyingi videolargacha o'zinglarni ehtiyot qilinglar sog' bo'ling